aynan mana shu yerda sodir bo'lgan dahshatli voqea o'lim bilan yakun topdi. Gap shundaki, poytaxtimizning Yashnobod tumanidagi ushbu temir yo'l hududini kesib o'tayotgan 17 yoshli o'smir poyezd urib ketishi oqibatida vafot etdi. Ma'lum bo'lishicha ushbu holat joriy yilning 20-dekabr kuni soat taxminan 17:30larda yuz bergan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, o'smir aynan mana shu hududda ketayotgan vaqtida o'z hayotini xavf ostiga qo'yib, temir yo'lni kesib o'tmoqchi bo'ladi va kutilmaganda yo'lovchi poyezdi kelib, uni urib yuboradi. Oqibatda esa poyezd o'smirni taxminan 10 metr masofaga sudrab boradi va ming afsuski yigit voqea joyida aynan mana shu yerda vafot etadi. Biz mutasaddilar bilan voqea joyiga chiqib o'rganish ishlarini olib bordik. Toshkent mintaqasi temir yo'l transporti xavfsizligini ta'minlash boshqarmasi navbatchilik qismiga tezkor xabar kelib tushdi. Xabarda aytilishicha, o'sha Toshkent Salar temir yo'l bekatlari oralig'ining 33-65 kilometrlarida harakatdagi yo'lovchi poyezd bir fuqaroni urib yuborganligi ma'lum qilingan. O'rganishlar davomida o'sha yo'lovchi poyezdi mana Toshkent markaziy vokzali tomonidan bu yoqqa Salar bekat tomonga harakatlanib ketayotgan bo'lgan. Signal berishgan, ogohlantirish signalini berishgan, lekin voyaga yetmagan o'smir shu quloqda quloqchin bo'lib, boshida o'sha kapshonka kiyimi bo'lganligi uchun yonidan kelib qolgan poyezdni sezmagan. Qisqa masofa bo'lganligi uchun temir yo'l belgilanmagan joydan harakatlangandan keyin poyezd urib yuborgan. Aynan mana shu quloqchinning bir bo'lagi voqea haqiqatdan ham mana shu yerda sodir bo'lganligini tasdiqlaydi. Bu qon dog'lari esa har bir insonni dahshatga soladi. O'rganishlarimiz davomida ma'lum bo'ldiki, voyaga yetmagan 17 yashar o'smir yolg'iz onasi bilan yashovchi yigit bo'lib, har kuni shu kechki tomonlar uydan chiqib, quloqchin taqib, shu yerda xalqi yo'lida yugurib, sport bilan shug'ullanib yurganligi ma'lum bo'ldi. Hozir atrofni kuzatyapmiz, bu yerga himoya to'siqlari o'rnatilmagan. Haqiqatda temir yo'l o'zi xavfli hudud deb hisoblanadi. Temir yo'l yaqinlarda yashovchi aholi o'rtasida, korxona tashkilotlarida, o'quv muassasalarida targ'ibot tashkilot ishlarini olib boramiz. Mana hozir o'zingiz ko'rdingiz, aholi ko'p harakatlanadigan joylarga, mana stalbalarga o'sha temir yo'lni belgilanmagan joydan harakatlanish taqiqlovchi belgilarini o'rnatganmiz o'sha fuqarolarimiz ogohligi uchun. E'tibor bering. Aynan baxtsiz hodisa sodir bo'lgan hududga maxsus belgilar o'rnatilgan bo'lishiga qaramasdan o'smir poyezd yo'lini kesib o'tadi. Toshkent transport prokuraturasi holat bo'yicha rasmiy izoh berdi. Hozirgi kunda Toshkent transport prokuraturasi tomonidan mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv olib borilmoqda. Natijasiga ko'ra qo'shimcha axborot beriladi. Millar dasturi marhum yigitning oila a'zolariga chuqur hamdardlik izhor etadi. Biz lavha so'ngida yana bir bor barcha fuqarolardan xavfli hudud sanalgan temir yo'lda telefondan va quloqchinlardan foydalanmasligingizni, ruxsat etilmagan hududlardan o'tmasligingizni so'rab qolamiz.